qiladigan ustakalarimiz bormi? Bilasizlar, shu fasad qilganda mana shu etap juda qiyin edi. Ya'ni perforator bilan juda qiyinchilik bo'ladi. Mana shu 5li zontigimiz, hozir sizlarga otib ko'rsatib beramiz. Bu gazli. Ko'rib turibsizlar. Tamam. Hurmatli obunachilar, bo'lmasam bu gazli montajning pisseretlarida mutaxassis bo'lgan Ruslan aka bilan bir yerda ma'lumotlarni berib o'tamiz. Assalomu alaykum. Bizga aytib o'tsangiz, qanaqa model bu? Bu MD40 Oxyprop dan gazli montajli pistolet. Bu pistoletimizni minutasiga 60 ta dubl otib beradi. Magazinga 30 ta dubl ketadi. I har xil razmerdagi dubllarimiz bor bizda. Yana qanaqa joyga otishga bog'liqda, to'g'rimi? Da. Mana mana shu har xil razmerda qanday sizga to'g'ri kelsa, magazinga qo'yaverasiz. Otsa bo'laveradi. Bemal otsa bo'laveradi. Orqasiga gaz balon, gaz balonimiz ko'rinish mana mana. Bu minta vıstırılgı yetedi. Bitti gaz balon. Minta oktu otu bir olarak. Da. İ batareyi cüde moşni uzun zantılı yapırgandı. Doğru minta dubl yeti veredi. Beyim ola. Kendi zaretkiye koysa bulan mı yani? Bu komplekti de kite batareyi. Tortta nasatkası var. Elektrik, santexnik, gipsi kardonçı, ventilatçı kuvvetken okelarımızda üstte geledi. Hamazga doğru geledi. Tortta nasatkası. Temirgem ota oladı bu. Temirgem ota oladı. Bitonge, yoğaçke. Bitonge ota oladı. Yani amelde o zizi atıp korusunuz. Kut düşünakı. Kut düşünakı. Korsat oturadı. Yani ustakalarımız asosa santexnik ustakalarımızda cüdeyem zor iken ve gipsi kardon kuleyken kenarımızda juda o'dobni hisoblanadi. Bu gazli, ya'ni bu gaz balonni qana to'ldiriladi yoki alohida oladimi yana nechta? Yo'q. Bu odnorazli hisoblanadi. Ha, odnorazli. Bu bitta mana shu gaz balonimizni o'zi 72 ming so'm turadi. Optim narxi o'zimizda. Eng qizig'i gaz balon to'xtab qolmaydi. Hamisha zapasi bilan olib kelib qo'yganmiz. Sizlar o'zingizdan olib ketsa bo'laveradi. Bizdan olib ketsa bo'ladi. I dastavka qilib adreslarini aytsa yetkizilgan turamiz xudo xolisi. Dastavka qilib yuboriladi. Minta vistrilga yetadi. Chunali. Tag'im ma'lumoti eng zo'richi vaqtdan yutadi ustali. Preferatorda teshib, undan keyin qoqib, urib, shurpaver ishlatmaydi dedi. Preferator shurpaver ishini mana shu bir deganda siz mana shu otib his qildingizki, mana shu taq qildingiz, xuddi shunaqa. Bu degani hozir mana shuki 5 minut vaqt ketadi preferatorda teshib. Bu mana shu 1 sekundni shu qo'ydingiz, taqillatib urib ketyapsiz-da. Tamam. Keyin chiqarib bo'lmas ekan buni. Yo, uje qaytib chiqmaydi. Chiqmaydi-ku. O'shaning uchun bitta lazerga qo'yasiz, o'tasiz, gipsi kardonni bir xonasini o'rash uchun bitta bir 20 minut ketadi-da. Shu darajada tezligi bor. Va amalda ishlab, amalda bo'lib ishlab, ko'rib, o'sha ustakalarning gapi-da, mashin bilan ishlaganlar. Tushunarli. Bu keyingisi qanaqa bu? Bu GSN 150 model Oxyprop dan bu katta binolarga mana yon tarafi, orqa taraflarga 1000 vatali, 1000 vatali anaqa obshivka qo'yotganligi vabshe zo'r. Ich qili razmerda bo'ladi. Bu aytgandek mixmi zontchigimizning ichida mixi o'zida. Mana shu qo'ydingiz. Qo'yilishi mana shunaqa bo'ladi. Shunda qo'ydingiz. Mana shu 1000 vatani qo'yasiz. Bitta sinab ko'ring aka. Mana joyda. Tamam. Bo'ldi. Mana mana shu ko'rinishda uje turadi. Ishonib qara. Ya'ni buni qalinligiga qarab belgilab olsa bo'ladi, to'g'rimi? 5 santimetrli, 7 santimetrli. Bu 5 santimetrli 1000 vatta bo'ladi. Mana shu qo'ydingizmi? Mana shu qo'yib taqillatib ketyapsiz. Masalan, 1 metrga 5 tursangiz, bu degani uje yarim kvadratingiz bitdi deganida. 5 sekundda. Sekundda bitadi. Qo'ydingiz, taqillatdingiz bo'ldi, ishingiz bitdi. Buni har xil modellari bor. Nimalar bilan farq qiladi endi modellar aka? I to'ya bor, to'yani juda ko'pchilik biladi. Bu o'sha Rossiyada, Qozog'istonda brend bo'yapti o'zi. To'ya mana o'zimizga olib kirib keldi. Oxyprop ham Qozog'istondagi aslanning ustida Oxyprop bilan ishlaydi. Aynan mana shu. Mana mana shu. O'zi Qozog'iston brendi, O'zbekistonda kirib keldi. Da. Qozog'iston brendi Oxyprop mana shu yengillik qilib O'zbekistonga olib kirib keldi, yaxshi niyatda. Lekin olgan odam mazza qilib yuboradigan joy edi ustakalar. Mana shu buni uchun mana shu otib his qilish kerak-da. Kelib bitta sinab ko'rib, ha? Ha, keyin tag'im qo'shimcha etib qo'yib, mana shu dubllarimizni boyagi mana mana har xil razmerdagi dubllarimizni mana mana shu dubllarimizni biz zapasi bilan olib kelib qo'yganmiz-da. Aytmoqchimanki, pistoletni olgandan keyin avvalamdan dubllar ketadi-da. Agar dubl yo'q bo'lsa, bu pistoletni nima keragi bor? Ya'ni o'zimizdan tilda gaplashamiz-da. Aytmoqchiman, dubllar umuman to'xtab qolmaydi. Doimiy bor. Paddon, paddon qilib skladimizni taxlab tashlagan. Undan xavotir olmanglar.
Keyingi modellari. Bu xuddi boyiga aytganimda JSN 40 SP Oxyprop'dan bu uji professional hisoblanadi. Bu ishlatganingizda umuman to'xtovsiz ustakalar ishlatsa, ana obyomga vaqtida tezroq tugatamiz deb to'xtovsiz umuman anaqa nima bezatkazna ishlaydi o'zimizni anaqamizda. Bu uji mana ma'mula uji professional boy xuddi mana mashina JSN 150 zontik otadi yoni. Ha, zontik otsa bo'ladi bunda. Zontik otsa bo'ladi. Mana shu ko'rinishi nima deyapti mana? Mana shu maza deyapti-da. Vashi ko'rinish chiqaring. Inshaalloh. Hozir bilasizmi, ko'p bizni obunachilarimiz hozir buni qiziqtirar ekan. Endi narxlari, narxlari nech pul atrofida boshlanadi? Narxlari 4 million 250 mingdan 5 million 100 mingacha talablari bor. Xohlaganda, ya'ni qaysi model o'ziga to'g'ri kelishini bildi o'zi. Ma'lumotlardan qaysi model sizga to'g'ri kelishini telefon raqamlar mana shu ekranda yozib qoldiriladi. Aloqaga chiqsangiz, ma'lumotlarni aytib o'tishadi, bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Bundan tashqari ichkarida bundan ham zo'r sizlarga kerak bo'ladigan uskunalar bor. Ularni ham sizlarga ko'rsatib o'tamiz. 1 yil garantiyamiz bor, kafolatimiz bor. Servis o'zimiz edi. Ani boshqa joylarga jo'natib yuboradi servisni. Biz jo'natmaymiz. Bir piyola choy beramiz-da, ichi bo'g'unishi ustamizni tuzatib berib yuboradi. Servis o'zimiz edi. Muhammad Sodiq, tag'inchi zo'r narsamiz bor-da, yuring ko'rsataman. Bu ham sakanamizga kerak bo'lsa kerakmi? Ha, bu boyi ko'rsatib o'tgan pistoletlarimiz bor. O'shanda mana bunaqa o'qularinchi bizni paddon-paddon qilib olib kelib qo'ydi-da. Pistolet olgan odam qo'rqmasdan boshqa joydan qidirib yurmaydi, o'zimizga etsa, dastavkasi bilan kerak bo'lsa. Arzon narxlarda? Juda arzon narxda. Mana 19 mm'dan 19 mm, 25 mm, 27 to 32 mm'gacha o'zimizdan o'qlarimiz bo'lsa, santexnik, elektrik, gipsokarton qanaqa o'sha betoni bo'lsa, qanaqa qulay bo'lsa, bemalol o'tavoradi. Masalan, 27lik to'g'ri kelsa, 27lik qo'yiladi. Bu aytganingda 30 ta magazinga ketadi mana shunaqa. Buni ko'rinishida 10 ta bo'ladi. 3 ta donani tiqatdi, уже oqib ketaveradi. Mana mana shu pistoletlarimiz. I balonlarimiz 1000 ta vistrol yetadi. Bu ham zapasimiz edi, juda ko'p. Bemalol telefon qilish bo'ladi. Bemalol telefon qilib, pistolet olgan odam qolgan zapchasi boshqa joydan qidirib qiynalishmaydi. Hamma narsa o'zimizda bor. Endi sizlarga manzilni tushuntiramiz. Manzil Toshkent shahar, Yakkasaroy tumani, aeroport nosiga yetmasdan, Zavodskoy, Navbahor yonida, Oxyprop kelaverasiz.